Assalomu alaykum, Jon Dorus kanalining obunachilari, aziz do'stlar, bugun 20 chislada Rossiyaning Bryansk shahridan yangi zotdor mollar kelib tushdi. Hozir shularni obzorini qilib o'tamiz. Mana Simmental, Grenfort, har xildan bor ekan. Bitta bitta shularni hammasini obzor qilib chiqamiz. Mana mana bu qachalar oq boshlar. Hozir bilan bitta bitta obzorini qilib chiqamiz hammasini. Mana yeb ichishi bularni ko'rib turganlaringizdek. Xo'sh, kimga kerak bo'lsa pastdagi nomerlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana bu qachalar yuqoridan ko'rsatishga harakat qilaman. Bularchi? Kimga kerak bo'lsa pastdagi nomerlarga bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Qorachasi. Mana bular kattalari ekan. Bugun kelib tushgan ekan bular. Ko'rib turganlaringiz. Qiziqadiganlar bo'lsa, videoni pastiga va kommentariyasiga nomerlarni qatab qo'yamiz. Bemalol chiqib gaplashsanglar bo'ladi telefon qilib Yoqub akaga. Xo'sh. Xo'sh, mana orqa tarafdan ham ko'rsatib o'taman. Mana shuning kelib tushgan ekan bular. Ko'rib turganlaringiz. Yeyishi juda ham zo'r. Adresga keladigan bo'lsa, adres Buxoro viloyati, Xijdon tumani ekan. Dastavkasi bor, bemalol murojaat qilaverasizlar. Shuni ichkaridan ham ko'rsatib o'taman, hozir bilan yaqinroqdan. Hammasini yangi kelgan toza buqachalar Rossiyadan kelgan ekan. Ko'rib turganingizdek mana
Bunga qaranglar. Hammasi. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qilaveringlar bemalol. Mana. Bu yo'g'iga endi sekin-sekin. Bu qalan abzor kuyib bo'ladi, xudo xolasa. Keyingi videolarda ham. Qanaqa video qilish, kommentariyada yozib qoldirasizlar. Xo'sh. Mana katta. Sigirlar ekan o'kizlar bilan. Bo'zun ajinlar sigirlar bor ekan mana. Qay yaqinroqdan ko'rsatam hammasini. Xo'sh. Bu video shu kun 20-chilarda chiqadi kechga xudo xolasa. Bemalol kanalga o'tib ko'rsanglar bo'ladi. Mana yana bir ko'rsatib o'taman bu yog'ini. Bu yotgan ekan. Kichik-kichik qochalar. Yibitishi juda ham zo'r, ishtahasi qanday ekan bilan. Qarab tursin. Suvga sochar ekansa. Na qochalar. Na pasta ham keyin bor ekan. Bu yerda katta buqalar. Ko'rdingizdek. Xo'sh. Na bu yerda qo'chqor ham bor ekan. Qo'chqor ishqibozlar uchun, lekin sotilmagan. Обязательно kanalga maksimalni podeshka qilib obuna bo'lish yetilardan chiqmasin. Kanal roz uchun bittadan like bosib qo'yinglar. Qancha ko'p like bo'lsa, videolar ham shuncha tez chiqadi. Qo'chqor ishqibozlar uchun mana. Kanalni maksimal podeshka qilinglar. Kanalga obuna bo'lib, bittadan like bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Ish, mana.